Baxtli odam Allohdan qo'rqib turib savob ish qiladi. Baxtsiz inson esa xotirjam turib gunoh qiladi. Biz qanaqamiz biz? Sahobalarni kuzatsangiz, ular kuni tun Allohning qulchiligida turib, kunduzlari roza tutib, jihodda yurib, kechalari uxlamasdan qiyomillayda turib turib, yana qo'rqishgan ular. Amalni zo'r qilib qo'yib qo'rqishgan. Biz amalni chola qilib turib xotirjammiz. Tushunalingmi? Amalga beparvo bo'lib turib, lekin xotirjammiz. Ha, desa, ona-ondan ko'ra tuzimanmi? Ya'ni 30 kun roza tutdim. Taravadan bir kun qolganim yo'q. Zakotini so'rg'iga beraman. Fitr sadaqasini ochchasi bilan beraman. Men bolalarimga chiroyli kiyim kiydiryapman, avratim ochmayapti. Biz amalni chola qilib qo'yib turib xotirjammiz. Salaflarimiz amalni zo'r qilib qo'yib turib, balki jannatligini eshitib turib qo'rqqan ular.